Hörmətli görürmənlər, anlıqçılar. Bugünkü dərsimizdə asası bolğan yemək-içməklər və qoşumçu yemək-içməklər degan dərsdə öz içigə alğan bəzi bilimlərini sözləb ötümüz. Ötən dərsimiz sözləb ötkəngə oxşaş məqsədkə asasən, yani bizning sözləməkçi olğan məqsədimizə asasən oxşaş yemək-içməklər fərqli gruplarga bölündü. Məsələn, bir yemək-içmək təbiət cəhətdən qaragan vaqtımızda bir gruppaga iste'mol qilishdagi maqsadimizga qarata bo'lsa, boshqa bir gruppaga kirib qolgandek, biz bugungi darsimizda bütün yemək-içməklarni asosiy yemək-içməklər və qo'shimcha yemək-içməklər degan bir maqsad bilan ko'z bilan qaragan vaqtimizda yana bu yerdagi yemək-içməklarning tabiiy bo'lgan gruppasi o'xshamaydi. Masalan, asosiy yemək-içməklər deganimiz tarkibida oqsil, shakar, har turli mineral moddalar bo'lgan polo, kebab, samsa ve her türlü yerlik yemek-içmeklerine asasi yemek-içmekler deb qaraymiz. Bu yerdeki maqsadimiz şu. Sizniki maqsadingiz hayotni davom etkazish ve bedenning ehtiyojini qamdash ve bedenniki bazı kamliklarni to'ldirish va yoki ba'zi bir yengil kasalliklarni tuzatib olish uchun. Agar bu maqsad bo'lsa, asosiy yemək-içməklərini davamlaşdırışımız, ularni ilmi iste'mol qilishimiz lazım. Miqdor jihatdan, usul jihatdan bo'lsin. Endi asosi bo'lmagan yemək-içməklərmi bor. Dunyoda asos bo'lmagan yoki qo'shimcha yemək-içməklərmi nihoyat ko'p. Hatto qo'shimcha yemək-içməklər asosiy yemək-içməklərdanmi nihoyat ko'p. Shundaqla bularning o'g'irilishi, qochilinishi, setilishi asosiy yemək-içməklərdanmi ko'p. Çünki insonlar o'zining biologik ehtiyojini qamdagandan keyin huzur halovat, kayf safa, xushalliq, yani bedenning ehtiyojidan halqib ketgan, davomliq bo'lmasin bo'ladigan narsalarni asosiy yemək-içmək va yoki bo'lmasa hashamatlik bir turmush qetiga ko'tarib chiqadi. Masalan, her türlü ichimliklar, qutuliq ichimliklar, her türlü halovat, ko'z tushlik, bek yaqindak san'at bilan yasalgan, qiyin bir usullar bilan ishlab chiqqan yemək-içməklarni. Yani bunu bek ko'z tush uchun qimmat ko'z tush uchun, qiyinlik qilganligini ifodalash uchun tizilgan, dasturxonlarga tizilgan, hashamatni ifodalaydigan yemək-içməklərmi shu asos bo'lmagan yemək-içməklar qatoriga kirdi. Her türlü içimlikler, çekimlikler, her türlü qimmat, acayip yuqori maliyet bilen hazırlangan yemekler. Şundaqla tepilmez maddelerden yasap çıqqan yemek-içmekler. Bularni asası bo'lmagan yemek-içmekler yoki qo'shimcha yemek-içmekler deb aytamiz. Çünkü bunu iste'mol qilmasangiz hayotni davomlashtirg'ili bo'ldi. Yani yuqoridagi asosliq yemek-içmekler bilan hayotni umr bo'yi davomlashtirg'ili bo'ldi. Fakat insanlar qiyin kunlardan o'tgandan keyin o'zini bilmay, haddini bilmay, bedenning biologik ehtiyoji qamdilib tursimi va yoki bo'lmasa yaxshi tabiiy narsalar mavjud tursimi, buningdan zerikkandak bo'lib, buni tashib etib, sun'iy usulda biriktirilgan yoki bak qimmat yasalgan va yoki tepilmaydigan, oson tepilmaydigan yiroq yerlardan keltirib ishlangan yemak-içmeklarni yoki bo'lmasa mas qilg'uchi
keyif qilg'uchi ba'zi bir narsalarni iste'mol qilish orqali o'zini ko'rsatish va yoki qisqa muddat bo'lsin reallikdan ayrilishni o'ylab qiladi. Ve ba'zida shu o'zining bo'lmagan madaniyatni o'ziga yo'qtirib olish, havas qilish, o'zidagi mavjud bo'lmagan, tarixida mavjud bo'lmagan yoki qilmanglar degan ishni qilishni, isyon qilishni ro'yijatdan maqsad qilib cheklangan ishlarni qilg'isi kelib, o'zini bir qonuniyatning teshig'i atqisi kelib, mana shundoq asos bo'lmagan yoki bo'lmasa qo'shimcha qilsin bo'ldi, qilmasin bo'ldi, mumkin bo'lsa qilmasin deb bekitilgan turmush usulini va cheklangan yemak-ichmaklarni iste'mol qilishni istab qoladi. Shuning uchun tabiatga yaqin, ilmiylikka yaqin, tinchlikqa yaqin bir turmushni istasak, asosiy yemak-ichmaklarni miqdor jihatdan normal, etilish jihatdan yerlik qilib, vaqtini uyg'un qilib, bedenning ehtiyojini bayqab, bedenninki mizojini, a'zolarning mizojini his qilib, tushunib, yemak-ichmaklarni dasturxonimizdagi yemak-ichmaklarning bir-birisi bilan bo'lgan munosabatini ilmiy o'rinlashtirib iste'mol qilsak, bu endi asosiy yemak-ichmaklarga kirdi va bulardan bizga xatar kelmaydi. Aksincha biz bedenning biologik va ruhiy ehtiyojimizdan halqib ketgan, beden talab qilmaydigan, hatto beden uni iste'mol qilishga qarshilik ko'rsatib tursinmi yana iste'mol qilayotgan shundoq ziyonliq, oshirumchilik, qimmatchilik va obro'yparastlikka ishorat qiladigan yemak-ichmaklarni iste'mol qilgan vaqtimizda bedenda bir yurish ziyonlarni ko'rib olamiz. Bedenimizda zo'r bir ziyonliq voqealar kelib chiqadi. Mas qilg'uchi, og'riq to'xtatguchi, shundoqla kayf qilib bir qisqa mezgil his tuyg'umizni zaiflashtirguchi yemak-ichmaklarni iste'mol qilgan vaqtimizda, borgancha buni davomlashtirgan vaqtimizda mangulik nervlardan va ba'zi hujayralardan va ba'zi a'zolardan ayrilib qolamiz. Onun ustiga asos bo'lmagan yemak-ichmaklarni qo'g'lishish, ularni iste'mol qilish uchun tirishish, yuqori maliyat bilan tayyorlash va sotib olish amaliyotda ota-onamizni, tariximizni va ehtiyoj sahiblarini va qiyinchilikda qolgan kishilarni o'ylamaganlik, kibr haddidan oshib ketganlik bo'lib, buningki natijasi patarda bizni yomonlikqa, qiyinchilikqa, jafoga boshlaydi. Shuning uchun shu yemak-ichmaklarni shu ikki kategoriyaga bo'lgan vaqtida asosiy yemak-ichmaklarni ilmiy usulda tayyorlab iste'mol qilishimiz, miqdorini oz, soz iste'mol qilishimiz lozim. Qo'shimcha bo'lmagan yemak-ichmaklarni yoki tariximizda, madaniyatimizda qilish cheklangan yemak-ichmaklarni iste'mol qilish cheklangan yemak-ichmaklarni imkon bor yoki mutlaq shaklda kullanmasligimiz lozim. Bugungi dersimiz müşahidici olsun. Xayr xoş.